Dördüncü kitap tartışu. Mana saodat asrıdan hikaye kılıcı asarının nihayet dördüncü kitabı ham kulingizde. İntizar kütülgen tong, aydınlıklar sarı, alamlarga parladı kuyaş. Deb nomlangan oldingi üç kitabını huzur bilan şimib okup çıkaningizden haberimiz bor. Davoma qachon chiqarkin deb intiq bo'lib yurganlaringiz to'g'ridan to'g'ri bizga uchrab yoki orqa varotdan surishtiraverib tarjimonni tezlaganlaringiz bu asarga berilgan eng yuksak va samimiy baholaringizdir deb bilamiz. Bunday qaraganda bu kitobda bayon etilganlar ham bir tarix İslom dini tarixi. Payg'ambarimiz u zotga Allohning salomi bo'lsin. Tarixlari, voqealar tanish ayni chog'da. Bu asarning boshqa tarixiy kitoblardan farqi voqealar ketma-ketlikda bir ipga tizilib, adabiy usullar bilan yo'g'rilib ifodalanganidadir. Shuning uchun ommabop va nihoyatda o'qishli chiqqan Janobi Haq muallifimizga lutfi ila karami ila muomala qilsin. Saodat asri qissalari Ahmad Lutfi Qozonchini o'zbek o'quvchisiga tanitdi. Nafaqat tanitdi, balki sevdirdi. Bu asar dastlab Sharq yulduzi jurnalida 1996-1998 yıllari 2,5 yıl davomida ketma-ket chop etildi. Hatto jurnal 1998 yilgi 6 sonida to'lig'icha shu asarga o'rin berdi. Dastlab uning tarjimasi va tarixida Mahmud Sa'di, Nodir Hasan, Nargiza Rahmat qizi, Muhammad Zarif, Hikmatzoda Abdulloh Murod Tilav o'g'li, Davron Qobil va boshqalar ishtirok etishdi. Umumiy tarix tahriri keyingi kitoblarning tarjimasi kaminaga nasib qildi. Hali asar jurnalda e'lon etilayotgan paytda yo'q, mavzu rejasiga kiritilib, so'ngra ketma-ket bosib berayotgan Sharq nashriyot matbaa aksiyadorlik kompaniyasi ma'muriyati va bosh tahririyati ijodiy xodimlarining qimmat va g'ayratlarini ham alohida ta'kidlash kerak. Alloh taolo hammalaridan rozi bo'lsin va savoblarini ko'paytirib bersin. Odatda asarini o'qib egasining iqtidoriga baho beriladi. Ma'qul kelsa, shaxsiyatiga ham qiziqish paydo bo'ladi, shubhasiz. Saodat asri qissalarini o'qiy boshlaganingizdan uning muallifi kim, qanaqa odam degan savollar xayolingizga kelgan, uni yaqindan tanishga ishtiyoq tug'ilgan. Shu ma'noda ushbu kitobda Ahmad Lutfi Qozonchini bir oz bo'lsa-da tanitishni lozim ko'rdim. Buning uchun Sharq yulduzi jurnalining 1997 yil 6 sonida e'lon etilgan kichkinagina safar xotiramni ilova qilaman. Albatta, bu maqola muallif shaxsiyatini to'la ochib bera olmas, ammo ilk taassurotlar sifatida sizlarga ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Ahmad Lutfi Qozonchi huzurida. Shu yil deganda ushbu maqola yozilgan hamda Sharq yulduzi jurnalida e'lon qilingan 1997 yil nazarda tutilyapti. Ramazon oyining 2 yarmida Turkiya Diyonat Vaqfining da'vatlisi o'laroq taniqli va sevimli yozuvchimiz Tohir Malik ikkimiz Turkiyada mehmon bo'ldik.
Borishimizga mezbonlar biz uchun maxsus 2 haftalik dastur tayyorlab qo'yishgan ekan. 1-2 yil burun O'zbekistonda Turkiya Buyuk Elchixonasining dini ishlar bo'yicha mushovira vazifasida ishlab ketgan endilikda Diyonat Vaqfining mas'ul ma'muri bo'lib ishlayotgan Rizo Salim bosh afandi safar dasturi bilan bizlarni batafsil tanishtirdi-da bunisi hozircha xomaki mujmal Turkiyada yana qayerlarni va kimlarni ziyorat qilishni istasalaring aytinglar sizlarning xohishlaringizni inobatga olib to'ldiramiz dedi nihoyat mehmonnavozlik ila Chanoq qal'ani borib ko'rsak dedilar Tohir aka Mumkin bo'lsa, Bursa'da Ahmad Lutfi Qozonchi bilan uchrashish niyatimiz bor edi. U kishi bizning muallifimiz deb istak bildirdim men. Mezbonlar bajonidil rozi bo'lishdi va safar dasturimizga ikkala taklifimizni ham kiritib qo'yishdi. Chanoq qal'a Turkiya tarixining shonli sahifasidir. U yog'i Avropaga ulanib ketadigan Egey dengizi bilan Turkiyaning ichiga yoyilgan Marmara dengizining bo'g'oziga joylashgan bo'lib, harbiy ahamiyati nihoyatda kattadir. Asr boshidagi poytaxt Istanbulning dengiz yo'li darvozasi bu bo'g'oz. Shu bois, Birinchi jahon urushida xalifalik bu qal'aning himoyasiga hayot-mamot masalasi deb qaragan. Va ingliz, farang, o'ris va yunon bosqinchilariga qarshi urushda birgina Chanoq qal'aning o'zida 250 mingdan ziyod shahid bergan. Butun Turkiyani dushmanlar ishg'ol etgan, ammo Chanoq qal'a qattiq turgani uchun Istanbul omon qolgan. Tarixning bu parchasini xalq benihoya e'zozlaydi. Chanoq qal'a haqida she'rlar, dostonlar, qo'shiqlar bitilgan. Tarix Chanoq qal'a qahramonlari va shahidlarini nomma-nom biladi. O'sha atrofda yashaydigan odamlar ularning har biri haqida soatlab so'zlab berishlari mumkin. Buyuk shoir Mehmet Akif'ning Turkiyaning har bir qarich yeri muqaddas hovuchingga olib siqsang Shahid soni tomadi degan ma'noda satrlari bor. Xullas, orqa varotdan eshitganimiz va bilganimiz bu ma'lumotlar Chanoq qal'ani ziyorat etishga bizlarni havaslantirgan edi. Ammo tafsiloti alohida mavzu. Hozir niyatimiz Busra shahrida safar va Sharq yulduzi oynomasining muallifi Ahmad Lutfi Qozonchi bilan uchrashuv haqida so'zlab berishdir. Muhtaram o'quvchilarimizga ma'lumki, Ahmad Lutfi Qozonchining Saodat asri qissalari turkumidan sevikli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tarjimon hollari va islom tarixini badiiy yo'sinda yoritgan 6 jildlik aslida 6 jilddan iborat bo'lgan asar qisqartirilmagan holda kitoblarning hajmini kattalashtirish hisobiga o'zbekchada 4 jildda keltirildi. Muharrir asari oynomasi sahifalarida 1996 yil 1 sonidan boshlab muttasil e'lon qilinib kelyapti. Asar ilk sahifalaridanoq muxlislarimizning e'tiborini jalb etdi. Chiroyli va yengil uslubi, shirali tili, nozik o'xshatishlariyu o'rnida ishlatilgan kinoya qochirimlari uni nihoyatda o'qishli qilgan. Eng muhimi, muallifning samimiyatini va bilimlarining kengligini har bir so'zdan his etib turasiz. Asarni nashrga tayyorlash jarayonida tabiiyki, Ahmad Lutfi Qozonchi shaxsiyatiga ijodiga qiziqishim ortdi. Xat yozib ayrim ma'lumotlarni so'rashni va iloji bo'lsa
Sharq yulduziga ikki og'iz so'z yozdirib olishni ko'nglimga tugib qo'ydim. Mana endi janobi haq inoyati ila o'sha orzuyimga yetkazib Turkiyaga borishni menga nasib etdi va Ahmad Lutfi afandi bilan bevosita ko'rishish imkonini berdi. Bursa Turk sultonligining qadim poytaxtlaridan biri ekan. İstanbul'dan Çanakkale'ye gidiverişte yol üstüde bölgeniden avval Bursa'ya kirib ettik. Ramazan-ı Şarif'nin 25. günü Bursa Üniversitesi'nin İlahiyat Fakültesi Ahmad Lutfi Efendimiz şu dergahta işler ekenler. Qalbda hayajon ila yuqori qavatlarga chiqa boshladik. Bizni fakultet dekani kutib oldi. Yarim soatdan mo'l suhbatlashdik. O'qish, o'qitish tizimi, talabalar hayoti va maishati xususida ma'lumotlar oldik. Suhbat asnosida Sharq yulduzi oynomamizning saodat asri qissalaridan intizor kutilgan shafaq va oydinliklar sari qissalari bosilgan 4 sonini ko'rsatdim. Ahmad Lutfi'ning bu asarlari nihoyatda qiziqish bilan o'qilayotganini aytdim. Dekan o'zining asari chop etilganday xursand bo'lib ketdi. Darrov telefon raqamlarini tera boshladi. Ustoz Ahmad Bey, fursatingiz bormi? Sizga O'zbekistondan musofirlar kelishgan dedi. Simning u boshidan rozilik bildirildi shekilli. Juda soz, 10 daqiqadan keyin boramiz deb qo'shib qo'ydi. Dekanning bu muomalasi diqqatimni tortdi. Bu yoqqa kelib ketsangiz demadi, hozir boramiz dedi. Bu narsa o'zaro muomala odobining balandligidan hamda Ahmad Lutfi afandining universitetda obro e'tibori yuksakligidan dalolat berar edi. Nihoyat muhtaram muallifimizning huzuridamiz. Menga bu odam bir ko'rganimda yoqib qoldi. Yo'q, yo'q, shoshilinch xulosa chiqarmayapman. Shunchaki asarini o'qib sevib qolganim va nihoyatda samimiy deb tasavvur qilganim odam bilan hozir ko'rib turganim odam bir xil. Balki ziyoda bo'lib chiqqan edi. Tarjimai holiga tegishli ba'zi ma'lumotlar. 1936-yil Turkiyaning Churum tumanida tug'ilgan. Boshlang'ich maktabni va Imom Xatib litseyini shu tumanda bitirgan. 1964-yil Istanbul Oliy Islom institutini muvaffaqiyatli tamomlab Churum, Sirt, Isparta shahar va tumanlaridan din xizmatlarida ishlagan. 1977-yili Bursa Oliy Islom institutiga arab tili va adabiyoti bo'yicha assistent bo'lib ishga kirgan. Hozir Bursadagi Uludog' universitetining ilohiyot fakultetida Islom tarixi bo'limida xizmat qilayotir. Professor din tarixiga, diniy masalalarga Hazrat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahobalarining hayotlariga bag'ishlangan 20 dan ortiq nomdagi 30 jildga yaqin kitoblarning muallifidir. Bulardan tashqari yana 4 ta roman ham yozgan. Ammo suhbatimizning boshida men hali bu ma'lumotlarni bilmas edim. O'zbekistondan sizga salomlar keltirdik dedim. Asari chop etila boshlagan oynoma nusxalarini stoli ustiga qo'ydim. Ahmad Lutfi g'oyat sevingani yuz ko'zlaridan bilinib turar edi. Boshlang'ich sahifaning u yoq bu yog'iga qaragan bo'ldi-da, afsuslangan namo ohangda bu o'ris harflarini tanimasam, o'zingiz o'qib bera qoling deya iltimos qildi. Muallifning ismi
Asar nomi kelgan joydan bir oz o'qib berdim. O'zbekistonga borganimiz, O'zbekistonga borganmisiz deb so'radim. So'ngra Ahmad Lutfi afandi bosh chayqadi. O'zbekistonni umuman Turkistonni juda sevaman. Sog'inib yashayman. Ammo hozirgacha u yoqlarga borish nasib etmadi. Bir gal meni ham safarga taklif qilishdi. Nima maqsadda boraman deb so'rasam, shunchaki ziyorat qilib kelasiz deyishdi. Shunchakiga ko'nmadim. Bir ish bilan biror maqsadda bo'lsa mayliydi, ammo O'zbekistonga borish orzuidaman. Kamtarlik va fidoilik qimmatli vaqtini shunchakiga sarflamaydigan g'arib inson. Endi borsangiz bo'ladi, endi shunchaki bo'lmaydi. Chunki endi O'zbekistonda ko'p ming sonli o'quvchilaringiz bor. Sizni tanishadi, sizni sevishadi. Uchrashasiz, dardlashasiz dedim, ko'nglini ko'tarib. Inshaalloh ilk imkoniyat tug'ilganidayoq uchib boraman dedi Ahmad Lutfi sevinch ila. Boshqa yana qanaqa kitoblar yozganini surishtirdim. Ahmad Lutfi afandi o'rnidan turdi-da, yonboshimizdagi javondan birin-ketin kitoblar olib stolga qo'ya boshladi. Uhu! Islomda iroda, qazo va qadar, nubuvat bulog'idan payg'ambarimizga nima sababdan ishonmadilar? 3 jildlik Hazrati Odamdan Xotamul Anbiyogacha romanlar, yangi tadqiqotlar, o'rta bo'y, kichikroq jussali, yuz ko'zlarida nur yog'ilib turgan bu kamtarin inson shuncha ishga qanday ulgurdi ekan deb lol qoladi kishi. Shunda men bir haqiqatni angladim. Da'voni katta qilib yurgandan ko'ra bir chekkada, bir stolda o'zining salohiyati va imkoniyati doirasida ish qilgan foydaliroq va samaraliroq ekan. Umumiy din tashvishini chekishdan ko'ra diniy xizmatga xususiy hissasini qo'shish afzalroq ekan. Hamma o'z vazifasini, imkoniyatini bilsa, dinimning ravnaqi shaxsan mening harakatimga bog'liq deb tushunsa qanday yaxshi. Shunda umumiy manzarada ulkan xizmat yuzaga keladi. Ulug' Mavloimiz ham shu harakat tufayli fazli va nusratini beradi inshaalloh. Ahmad Lutfi afandi bir nechta kitobiga dastxat yozib, Tohir aka ikkimizga taqdim etdi. O'zbek o'quvchilariga 2-3 og'iz xitobnoma yozib, orqamizdan jo'natishga va'da qildi. Biz bu ajoyib inson bilan uzoq vaqt birga bo'lmadik. Safar dasturimiz nihoyatda tig'izligidan bor yo'g'i 1 soatcha suhbatlashdik. Ammo shu 1 soat ham bir-birimizga mehr qo'yishimizga, qalblarimiz bir-biriga bog'lanib ketishiga, o'zaro ming yillik qadrdonlardek, aka-ukalardek bo'lib qolishimizga kifoya qilgan edi. Quchoqlashib xayrlashar ekanman, ko'z yoshlarim yuraklarimga oqayotgandek bo'ldi. So'ngra bu suradan chiqib, Chanoq qal'a sari yo'limizda davom etdik. Nurulloh Muhammad Raufxon 1997 yil Ramazon Tarif Turkiya Bursa. Darvoqe asarini o'qib egasini tanishga istakning uyg'onishi insonning latif xususiyatlaridandir. Bu istakka tom ma'noda quloq solinsa, bu xususiyat odamni asarlarini ko'rib, o'qib, o'rganib, egasini, ijodkorini, yaratuvchisini, tarbiyachisini, boshqarib turuvchisini tanishga, bilishga yetaklaydi. Ya'ni bittagina kitobchani o'qib, uni yozgan odamga qiziqamiz-ku, nega endi butun koinot kitobini o'qib turib, uning ijodkorini tanishga intilmaymiz? Zotan ushbu kitoblardan ko'zlangan maqsad shu: Allohimizni, payg'ambarimizni,
dinimizni yaxshiroq tanish va sevdirish edi. Menimcha Ahmad Lutfi Qozonchi bu ezgu niyatiga yetgan. Go'zal ishga ozgina hissamiz qo'shilib qolgani uchun duolaringizga muallifga qo'shib bizlarni ham eslab turasizlar deb umid qilamiz. Muharrir. Qadrli o'zbek o'quvchilariga Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tanitish niyatida hozirlanganim ushbu 6 jildlik kitobning o'zbek tiliga o'girilgani meni g'oyat baxtiyor qildi. Alloh yaratgan eng qimmatli inson udir. Har so'ziga ergashiladigan, har ishidan o'rnak olinadigan inson udir. Ertaga ulug' Mavloyimiz huzurida hisob berarkanmiz, bizlarni u zot keltirgan kitobga ko'ra va u kishining sunnatlariga uyg'un tarzda qilgan amallarimiz, u inson siyratlariga muvofiq holda yashaganimiz qutqaradi. Chunki u zot bizga Alloh rozi bo'lgan dinni va yashash tarzini o'rgatgandirlar. Insonlar orasida tanilishi eng luzumli bo'lganlar payg'ambarlardir. Payg'ambarlar orasida eng ko'p mashhur va tanilishi majburiy bo'lgani esa bizning payg'ambarimiz Muhammad al-Amin sallallohu alayhi vasallamdir. Ammo bizning vazifamiz faqat tanish emas, hayotimizni u kishining hayotlariga qiyoslab, qusurlarimizni tuzatish, yaxshilik, to'g'rilik, go'zallik sari har kuni yana bir odim otishdir. U zotning kechirimliliklari, sabrlari, xush ko'rinishlari va odoblari, odamlar bilan xushmuomalalari bizga yangi ufqlar ochishi lozim. Dushmanlari ham qusur topa olmagan va al-Amin ishonchli inson nomini bergan bu buyuk insonning fazilatlaridan bizda ham bir chimdim go'zalliklar bo'lishi kerak. U zotni tanigandan keyin tashlanadigan ikkinchi odam boshqalarga ham tanitmakdir. Ammo bu ish g'oyat sharafli, sharaf bo'lgani qadar og'ir bir vazifadir. Chunki payg'ambarni tanitayotganida mening payg'ambarim kechirimli edilar, sabrli edilar, xushmuomala edilar degan odamga tinglovchilar u holda domlam o'zingiz nega kechirimli emassiz, xushmuomala emassiz deb qolmasliklari kerak. Hazrat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam pok-pokiza edilar, pokizalikning va pokiza bo'lganlarni sevardilar deya Janobi Rasulullohni tanitishga chiqqan bir insonning kiyimi, badani va ko'ngli pokiza bo'lmasa, u inson payg'ambarini tanita olmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janobimizda va u zot keltirgan ahkomni, hukmlarni yaxshi o'rganishdan keladigan bir foyda shuki, islom olamining orqada qolish sabablarini anglash yo'llari ochiladi. Chunki ulug' Allohning va sevgili payg'ambarining ahkomlari ila amal qilish insonlarni va millatlarni eng to'g'ri, eng sog'lom va eng mukammal hayotda yashashga o'tkazadi. Bizning bugun dunyo xaritasida ma'lum bir mavqe egallamay turganimiz va asosan orqa saflardan joy olganimiz sababi Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni va u kishi keltirgan ahkomni yaxshi tanimasligimiz va tanish yo'lida harakat qilmayotganimizdir. Uzoq yillar davomida og'ir bosqi ostida nafaqat dinni, balki o'zining menligini ham unutayozgan o'zbek xalqining yangidan uyg'onish ichida ekanini ko'rib turibmizki, bu narsa bizni baxtiyor etadi. Qolaversa,
sevgili payg'ambarimizni ham bizning kitoblarimizdan tanitayotganlari biz uchun buyuk bir saodatdir va bu saodatni dunyoning moddiy qiymatlari ila o'lchab bo'lmaydi. O'zbekiston mening bobolarim kelgan yurtdir. Ajdodlarimiz u yerda tug'ilishgan, o'sha yerda yashashgan. Ona do'liga madaniyatni o'sha yoqdan keltirishgan. Ular yashagan u go'zal o'lkaga borish va ular nafas olgan havodan nafas olish hozircha bizga nasib bo'lmadi. Ammo hech bo'lmasa kitoblarimiz boribdi, o'qilyapti ekan. U tillarga o'girilibdi. Bu jihatdan o'zimni baxtiyor bir inson hisoblayman. Kitobimni o'zbek tiliga o'girganlarga tashakkur etaman. O'qiganlardan duo umid qilib qolaman. Ahmad Lutfiy Qozonchi 1997-yil 17-iyun. Xolaning kelishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz Hazrati Oysha roziyallohu anhuning hujrasida ekanlarida bir kuni eshiklari taqilladi. Assalomu alaykum, kirsam maylimi? Ovoz ayol kishiniki edi. Tanish ovoz. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam sevinchdan titrab ketdilar va Allohim o'zingga shukr, xola keldi deb yubordilar. Xola Hazrat Hadicha roziyallohu anhu onamizning singillari edi. Ora sira Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallamni ziyorat qilib turar, suhbatlarini tinglab ketar edi. Zoti Risolat sallallohu alayhi vasallam har gal u kelganida mamnun bo'lar, vafoli va fidokor xotinlarining aziz xotiralari ila to'la kunlarni yodga olar edilar. Lekin shunisi ham aytish kerakki, xolaning kelishi tufayli paydo bo'ladigan bu o'lchovsiz mamnuniyat Hazrati Oyshaga og'ir botar, yaxshigina asabiylashtirar edi. Bu dafa o'zini tutib tura olmadi. Tishlari tushgan, chakkalari tirishgan o'sha xotiningizni hech unutmaysiz-a? Xuddi dunyoda Hadichadan boshqa xotin yo'q. O'tib ketgan va uning o'rniga Alloh sizga yanada yaxshisini bergan bo'lsa deyaverdi. Rashk tuyg'usi so'zlayottirgan bu so'zlarga javoban Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Yo'q, Alloh menga undan yaxshisini bermadi. Odamlar meni inkor etganida u ishondi. Odamlar meni yolg'onchi deganida meni tasdiq etgan u bo'ldi. Xalq meni mahrumiyatda qoldirmoqchi bo'lganida u men uchun molini sarf qildi. Hech bir xotindan farzandim bo'lmagan holda Alloh taolo uning vositasida menga farzandlar ato etdi" dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam peshonalaridagi tomir bo'rtib chiqdi. Hayajonlanayotganlaridan dalolat edi bu. Qolaversa, ovozlaridan ham hayajonlari ma'lum edi. Hazrati Oysha bu haqli so'zlarga qarshi: "Yo'q, men undan yaxshiman. Endi mening oldimda uning nomini tilga olmang" deya olmasdi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni g'oyat buyuk bir sevgi bilan sevishlarini bilardi. Ammo yana shuni ham bilib oldiki, janobimiz xotinlaridan birini sevarkanlar, boshqalarining haqqiga ham to'la rioya etar edilar. Binobarin, Hazrati Oysha o'zi ham haqqa bo'yin egishi, Rasululloh janobimizni xursand qiladigan ishni qilishi lozim edi. Sizni haq din ila yuborgan Allohga qasamki, bundan buyon uni faqat yaxshilik bilan yod etaman dedi. Hazrati Oysha roziyallohu anhu
Hazreti Hadice roziyallohu anho hech ko'rmagan edi. Chunki u oxirat olamiga safar qilganidan 3 yil o'tibgina payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nikohlangan. Bu kunlarda uning 7 nafar kundoshi bor, lekin eng ko'p rashk qiladigani yillarcha avval olamdan o'tib ketgan keksa xotinlari edi. Anbiyo va rasullarning faxri janobimiz sallallohu alayhi vasallam ba'zan bir qo'yni so'yib nimtalab Hazrati Hadichaning o'rtoqlariga, do'stlariga jo'natib turar. Bu bilan unga bo'lgan bog'liqliklarini, muqaddas ehtiromlarini davom ettirar edilar. Doim uning yaxshiligidan so'zlab yurar. Allohim uni mag'firat qil, uni kechir deb duo qilar edilar. Bu bog'liqlik uning o'limidan keyingi shunday davom etdi. Oxiratda ham davom etajakdir. Hazrati Oisha yosh edi, chiroyli edi, zaki va aqlli edi. Hech shubhasiz yashab turgan zavjalari orasida eng sevimlisi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uni naqadar sevishlarini o'zi ham ismi kabi bilardi. Ammo Hazrati Hadicha haqidagi yuqoridagi so'zlarini aytgan palla janobimizni xafa qilgan, haqsizlik etganini anglagan edi. Hayotlarining eng achchiq, eng huzunli yillarini favqulodda fidokorlik ila, nihoyasiz bir sevgi va hurmat ila yonida kechirgan, eng ko'p siqilgan pallalarida, yonboshlarida turib bergan butun boyligini amirlariga taqsis etgan xotinlariga bevafolarcha munosabat Rasul Akramdan aslo kutilmaydi. Insoniyatga vafokorlikning eng go'zal namunalarini keltirgan ahdiga vafo qilmaydiganlarni munofiqlikning alomatlarini tashuvchi bir kishi sifatida tanitgan janobimiz Hazrati Hadicha haqida o'lib ketdi-ku deganday ma'noda o'ylay olarmidilar? G'oyat siqintili kechgan o'sha kunlardan birida Jabroil Amin alayhissalom keldi. Jannatda Hazrati Hadichaga shovqin suron eshitilmaydigan, sassiz, sokin, huzurli bir hayot suriladigan mukammal bir saroyning hozirlab qo'yilganini bildirdi va payg'ambarlar imomi bu mujdani o'sha zahoti yetkazdilar. Boshqa bir kuni vahiy malagi xos o'laroq Hazrati Hadichaga Allohning salomini keltirdi. O'zining nomidan ham salom tabliğ etishni Rasululloh alayhi salomdan so'radi. Nabiy akmal sallallohu alayhi vasallam 38 yillik oilaviy hayotlarining 26 yilini yolg'iz Hazrati Hadicha bilan kechirdilar. Uning sevgisiga boshqa bir sevgini aralashtirganlari yo'q. Aralashtirgilari kelmadi. Holbuki Hazrati Hadicha Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamdan 15 yosh katta edilar. Oisha onamizning bu e'tirozini va payg'ambar janobimizning unga bergan javoblarini xola eshitdimi? Bu gap so'zlar uning yoniga keldimi yo u ketganidan keyin bo'lib o'tdimi? Bu savollarning javobini bilmaymiz. Bilganimiz borliq olamining yagona va mislsiz janobiga va u zotning sevgili xotinlariga nisbatan ko'ngillarida saqlanadigan hurmat va muhabbat javobsiz qolmasligidir. Ertaga butun hukmlar tanho va oliy dargohda chiqadigan jazo va hisob kunida sevganlar sevganlari bilan birga bo'ladi degan haqiqatdir. Allohim, Allohim. Xasta ziyorati. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonlariga bir necha birodarlarini olib,
hasta ziyoratiga bordilar. Kasal kishi og'riqlab ketgan, qushday bo'lib qolgan edi. Hastalik bir insonni shu darajada yeb bitirayotgan edi. Hol ahvol so'rashdi. Og'ir kunlar orqada qolgan bo'lsin, deb tilak bildirishdi. Söz orasida Payg'ambarlar Sultoni sallallohu alayhi vasallam undan "O'zingga qanday duo qilib yurarding?" deb so'radilar. "Ey Allohning payg'ambari, duolarimda Allohim menga oxiratda beradigan azobingni bu dunyoda torttir, toki u yerda azob ko'rmayin deb niyoz qilar edim," dedi hasta. Bu duo oxiratda iymon kuchidan tug'ilgan edi. Mabodo biror jazo ko'rishi lozim bo'lsa, uni bir kuni mutlaqo bitadigan mana shu dunyo hayotida ko'rishni, abadiy bo'lgan oxirat hayotida esa rohat ko'rishni, baxtli bo'lishni istagan edi. Ammo bunday tushunchaga u janobi Rasulullohdan so'ramasdan, u zotning nima deyishlarini bilmasdan o'zi kelgan va xato qilgan edi. Darhaqiqat, nabiylar sarvari sallallohu alayhi vasallam "Subhanalloh, sen bunga bardosh bera olmaysan. Allohim, bizga dunyodagi yaxshiliklarni ham, oxiratdagi yaxshiliklarni ham ber va bizni jahannam azobidan asra. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor" deb duo qil. "Duo qilsang bo'lmasmidi?" deb tanbeh berdilar. Saldan keyin janobimiz sallallohu alayhi vasallam va birodarlari u yerdan chiqib ketishdi. Ularni xorg'in va majolsiz ko'zlarda balqqan minnat tuyg'ulari kuzatib qoldi. Odamlarga rahmat bo'lgan zot unga Allohning rahmatini keltirgan edilar. Ulug' Mavlo mag'firati so'ngsiz, afvi cheksiz ekanini anglatib ketdilar. O'rnidan qo'zg'alishiga ham majoli bo'lmagan bu hasta u zot chiqib ketishlari bilan "Robbana atina fid dunya" duosi ila Mavlosiga iltijo eta boshladi. Hadis kitoblari biz nomini bilmaydigan bu hastaning kundan kunga sihat va ofiyat topib ketganini qayd etganlar. Bir kuni Madinaga chinor shoxlariday bo'y bastli bir kuch quvvatli ikki odam keldi. Har ikkisi ham soqolsiz, ammo mo'ylovlarini uzun qo'yishgan edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz ularga ko'zlari tushgan zahoti "Sho'ringlar qursin, bunday qilib yuringlar" deb "Kim sizlarga buyurdi?" deb so'radilar. "Xo'jayinimiz buyurdi" deb javob qilishdi musofirlar. "Ammo mening egam menga soqolimni uzun qo'yib yuborishni, mo'ylovimni qisqartirishni amr qilgan." Musofirlar Madinadagi vaziyatni ko'zlari bilan ko'rishgach, zimmalariga yuklatilgan topshiriqni bajarish imkonsiz ekanini o'sha zahoti anglab yetishdi. Ular Kisroning amri bilan Yaman valiyi Bozon yuborgan odamlar edi. "Biz bu yerga payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqan odamga nasihat etmak, tinglamasa kallasini olib ketmoq uchun kelganmiz" deyishga o'zlarida jasorat topishmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning atroflarida parvona kabi aylanishib yurgan hurmat va muhabbati hech qanday o'lchovlarga sig'maydigan bu kishilar ham ularga "Hay, bir narsa dermidik? Biz Kisroga minnat burchi bo'lgan kimsalarmiz. Bir yemak ming kalla fido bo'lsin" degan javobni berishmasdi.
Albatta. Hozir bu taklifni aytish bilib turib jonini tahlikaga tashlashdan boshqa narsa emasdi. Demak, ishni olijanoblik bilan hal etishdan boshqa chora yo'q edi. Ammo ayni chog'da kelish maqsadlarini bildirmasdan ketishni ham istashmadi. Rasululloh janobimiz ularning so'zlarini tinglab bo'lganlaridan so'ng javobini ertaga aytaman dedilar. Musofirlarni Madinada bir kecha mehmon qilishdi. Ertasi kuni ertalab ularni huzurlariga chorladilar va bu kechaning 6 soati kechib 7 soatida Kisro o'ldirildi. Uni o'g'li Shervayx o'ldirdi deb xabar berdilar. Elchilar dovdirab qolishdi. Sen nima deyotganingni bilasanmi? Bu xabarni valiyimizga olib borgandan ko'ra seni o'ldirish bizga osonroqdir. Bu so'zlaringni yozib valiyimizga bildirsak bo'ladimi deyishdi. Ha, buni mendan unga xabar beringlar va aytinglarki, mening dinim va haqqoniyatim Kisroning hukmi borgan joylargacha, ot va tuyalar bora oladigan yerlargacha yetajakdir. Valiyingizga yana aytinglarki, agar musulmon bo'lsa, uni o'z yerida yana vali qilib qoldiraman. Qavmining podshohi qilib qo'yaman. Mehmonlar izzat ikromlar ko'rib, hadiya-yu sovg'a salomlar olib Madinani tark etishdi. Har ikkisining ham ko'ngliga bir narsa o'rnashdi. Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam har holi ila sevilishga va hurmat e'tiborga loyiq bir inson ekan. Amir Bozon elchilarining bo'sh qo'l bilan qaytishlarini sira kutmagan edi. U ikkala odam esa qo'llari bo'sh bo'lsa-da, ko'ngillari fath qilingan holda kelishdi. O'ligini yo tirigini keltirish vazifasi bilan ketishgan edi. Endi u odamlar maqtovdan boshqa so'z so'zlashmasdi. Gap orasida Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimizdan eshitgan xabarni ham yetkazishdi. Ahvolning muhokamasi uchun to'planganlar bir oz kutib turishga qaror qilishdi. Payg'ambar janobimiz aytgan vaqt hisobga olib qo'yildi va endi Eron tarafiga ko'z tika boshlashdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay yangi Kisrodan elchi keldi. Yangi Kisro otasini xalqqa ko'rsatgan zulmi sababidan shaxsan o'zi o'ldirganini bildiribdi. Maktubda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qo'pol muomala qilmaslik tavsiya etilgan edi. Elchining xabari aniqlashtirilgan edi. Kisroning o'limi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan pallaga tamoman uyg'un keldi. Kisroning o'limidan o'ldirilgan paytidan uni kim o'ldirganidan xabar berish bilan janobimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambarliklari masalasida bir qarorga kelishlari uchun mukammal sababni o'rtaga qo'ygan edilar. Amir Bozon haqparast odam edi. Madinaga yuborganiki odamini takror huzuriga chaqirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqlarida yana batafsilroq belgilar berishni so'radi. Undan ham ko'p hurmat ko'rgazgan kishini hali ko'rmaganmiz. O'zini katta olishni bilmaydi. Xalq orasida xalqning biri kabi yashaydi, deyishdi. Yonida qo'riqchilari bormidi? Yo'q. Bozonga shunisi yo'q yetdi. Ishni cho'zib o'tirishdan foyda yo'q edi. O'sha zahoti qarorini bildirdi. Men islom dinini qabul qilaman dedi. Biz ham qabul qilamiz, ey amir, deyishdi boshqalar ham. Taraddudsiz berilgan bu qaror Madinaga yetkazilajak va koinot sayyidi sallallohu alayhi va sallamni mamnun etajak. Hazrati Umar roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida bir guruh mu'minlar bilan o'tirgan edi.
Suhbat chog'i Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning atroflarida bizillaganga o'xshash bir ovoz eshitildi. Rasululloh jim qoldilar. Vahiy kelayotgani anglashildi. Ba'zan vahiy chog'i ari vizillashiga o'xshaydigan ovozning eshitilishi ashobi kiromga ma'lum edi. Vahiy holatida ekanlarida Rasul akramni hech kim bezovta qilmadi. Bir muddat o'tganidan keyin qiblaga yo'naldilar. Qo'llarini ko'tardilar. Allohim, bizni ko'paytir, kamaytirma, bizga ikromda bo'l. Qiymatsiz holga tushirma, bizga mo'l ber. Mahrum qo'yma. Bizni ustun qil, boshqalarni bizdan ustun etma. Bizni xushnud qil va bizdan rozi bo'l. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilarkanlar sahobalari amin, amin deya ishtirok etishardi. Duo tugagach sahobalariga o'girildilar. Menga 10 oyat indirildi. Kim bu oyatlarning hukmlarini chiroyli holda bajarsa jannatga kiradi, dedilar va Mu'minlar surasining ilk 10 oyatini o'qiy boshladilar. Dar haqiqat mu'minlar najot topdilar. Ular namozlarida qo'rquv va umid bilan bo'yin eguvchi kishilardir. Ular behuda foydasiz so'z va amallardan yuz o'giruvchi kishilardir. Ular zakotni ato qiluvchi kishilardir. Ular avratlarini haromdan, zinodan saqlaguvchi kishilardir. Magar o'z jufti halollaridan va qo'llaridagi cho'rilardangina saqlanmaydilar. Bas, ular malomat qilinmaslar. Endi kim shundan o'zgani, ya'ni Islom shariatida harom qilingan zino va boshqa shu kabi narsalarni istasa, bas ana o'shalar haddan oshuvchilardir. Ular, ya'ni mu'minlar o'zlariga ishonilgan omonatlarga va o'zgalarga bergan ahd va paymonlariga rioya qilguvchi kishilardir. Ular barcha namozlarini vaqtida ado etib, qazo bo'lishidan saqlaguvchi kishilardir. Ana o'shalar Firdavs jannatiga merosxo'r bo'lguvchi vorislardir. Ular o'sha yerda mangu qolurlar. Xansa. Uhud urushi ancha muncha oilani parishon etgan edi. Bir vaqtlar yuzlari shod xurramlik ila charaqlagan bolalar endi yetim, xotinlar tul, endigina hayotining bahorini yashayotgan Xansa ham Uhud jangi tul qoldirgan mahsun ayollardan biridir. Yaqinda turmushga chiqqan Xansa eri Uvaysning ortidan bir muddat ko'z yoshi to'kdi. Eri o'lgan har bir xotin kabi u ham 4 oyu 10 kun mobaynida erga chiqishni xayoliga ham keltirmasdan, bezanmasdan kunlarni kechirdi. Orqama-orqa kelayotgan kunlar va kechalar uning ichlarini parchalagan qayg'uni oz-ozdan aritib ketaverdi. Oradan oylar kechdi. Uhud jangidan keyin Xandaq g'azoti bo'lib o'tdi. So'ngra yana haftalar, oylarga ulandi. Xansa yana avvalgi Xansaga aylandi. Faqat bir zamonlar g'am-alamdan tars yorilay degan qalbida shahid eriga oid xotira qolgan edi. Ikkinchi marta uylanish yo erga tegish hech kimga ayb emasdi. Atrofda ikkinchi, hatto uchinchi bor oila qurgan erkak va xotinlar bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xotinlaridan Ummu Salama, Zaynab, Hafsa, Juvayriya onalarimizning bu turmushlari ikkinchi turmush edi. Bu yoshda ayol to hayot oxirigacha tul qolishi to'g'ri emas. Xansa ham ichida shunday orzu his etardi. Takror erga chiqishi, takror oila qurishi lozim. Ammo bu degani
Kim bo'lsa ham turmushga chiqaman degani emas. Amakisining o'g'li Abu Lubobaga nisbatan ichida bir sevgi kurtak yo'ya boshladi. Bir oqshom otasi Xizom g'alati bir xabar olib keldi. Seni turmushga beryapmiz, qizim dedi. Kimga beryapsiz meni otajon? Deb so'radi. Xanza otasiga maroqli nigoh soldi, ammo javobni eshitib ko'zlariga totsiz bir ifoda indi. Nima gap? Xursand emasmisan qizim? Ha, xursand emasman. Yana ham ochiqroq aytsam, men u odamga tegmayman. Lekin men seni nikohlab qo'ydim-ku. Nikohlangan bo'lsam ham tegmayman. Hech bo'lmasa bir marotaba men bilan maslahatlashishingiz kerak edi. Siz qizimni berdim deyish bilan ishingizni bitirasiz. Holbuki men u odam bilan bir umr birga yashashim kerak. Ota bilan qiz o'rtasida tushunmovchilik shu tariqa boshlandi. Kunlar og'ir kecha boshladi. Ota qizidan fidokorlik kutdi. Qiz otasidan tushunishni, ammo o'tayotgan kunlar ikkala tarafni ham yumshatmadi. Ustiga ustak bu voqea Xansaning qalbida nish urgan sevgini yanada orttirdi. Nihoyat bir kuni Xansa o'rnidan shart turdi, ro'molini oldi, o'randi va to'ppa-to'g'ri masjidga qarab yurdi. Umr bo'yi huzursiz yashashdan ko'ra payg'ambarlar sayidiga dardini anglatishga, u kishining saviyasiga, tavsiyasiga binoan harakat qilishga qaror berdi. Unga bundan boshqa chiqar yo'l yo'q edi. Rasululloh janobimizning huzurlariga bordi, o'zini tanitdi. Uhud jangi tul qoldirgan xotinlardan biriman. Yo Allohning payg'ambari deganidan keyin otam meni men xohlamagan bir kishiga zo'rlik bilan nikohlayapti. Holbuki amakimning o'g'li menga undan sevimlidir dedi. Saldan keyin bu baxtli hujradan qalbi qush kabi yengillashib chiqdi. Kelayotganida ko'nglini to'ldirgan darddan, andishadan, hayajondan asar ham qolmagan edi ichida. Endi ko'ngli boshi adori yo'q, bir baxtiyorlik dengizida suzayotgan kabi edi. Xizom qizi keltirgan xabarni boshi egik holda eshitdi. O'rnidan sapchib turdi. Men hech kimga quloq solmayman. So'zim so'zdir deya olmasdi. Albatta, bir mu'min sifatida bunday yo'lga kirishi mumkin emasdi. Sekin turdi. Rasuli muhtaram sollallohu alayhi vasallam yonlariga bordi. Qizidan eshitganlarini gapirib berdi. Hozirga qadar o'rtada kechgan gap so'zu voqealarni tilga oldi. Imomul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam masalani uzil kesil hal qildilar. Ularni zo'rlamanglar. Xizomga qiladigan boshqa ish, tutadigan boshqa yo'l qolmagan edi. Shu qadarki, endi hech kim uni so'zidan qaytganlikda ayblay olmasdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay va Xanza orzuiga uyg'un o'laroq Abu Lubobaga nikoh qilinadi. Abu Umayr va Polapon. Anasning onasi Ummu Sulaym Rasulullohning hijratlaridan keyin Abu Talhaga turmushga chiqqan va undan bir o'g'il ko'rgan edi. Ismi Abu Umayr edi u bolaning. Abu Umayr o'sib 3-4 yoshlarga yetib qoldi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Abu Talha bilan Ummu Sulaymni ziyorat qilishga kelganlarida har gal Abu Umayrni suyib erkalaydilar, boshini silab qo'yadilar. Bir kuni otasi qirmizi tumshuqli kattaligi chumchuqcha keladigan bir qush tutib berdi. Abu Umayr rosa quvondi. Shu kundan boshlab vaqtini shu qushcha bilan o'tkaza boshladi. Qushga Nug'ayr deb laqab ham qo'yib oldi. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam keyingi gal kelganlarida
Abu Umayr'ni şu kuşu bilan o'ynashayotgan holda ko'rdilar. Ne kadar baxtli onlar uning uchun. Ammo Abu Umayr'ning bu baxtiyor kunlari uzoqqa cho'zilmadi. Hatto qayg'uga aylandi. Chunki Nug'ayr bir kuni o'lib qoldi. Abu Umayr rosa ko'z yosh to'kdi. Rasul Akram yana bir bor kelganlarida qushni ko'rmadilar. Bolaning boshini siladilar. "Ey Abu Umayr, Nug'ayr qani?" deb so'radilar. "O'ldi," deb javob qildi bola. O'shandan buyon Rasuli Kibriyo qachon bu oilaga kelsalar, "Ey Abu Umayr, Nug'ayr polaponing qani?" deb hazil huzul qiladigan, suyib erkalaydigan bo'ldilar. Bir kuni Abu Umayr kasallanib qoldi. Kasali borgan sari kuchayib, oilaning qayg'ulari ham ortaverdi. Abu Talha g'oyat yaxshi ko'radigan dilbandining quyosh ostida erib bitayotgan qor kabi kundan kunga so'nib borayotganini mahzun bir ko'ngil bilan kuzatib turardi. Bir kuni Abu Talha zarur ishlar bilan har yoqlarga anchagacha qolib ketdi, lekin es-hushi doim uyida Abu Umayrda bo'ldi. Bu yoqda esa oqshomga yaqin bechora bola oxirgi bor nafas oldi-yu joni chiqdi. Ummu Sulaym o'zini yo'qotib qo'ymadi. Uni yuvdi, kafanladi va uyining bir burchagiga yotqizib qo'ydi. O'zi oshkor qilmagunicha biron kimsa aytib qo'ymasligini qattiq ta'inladi. Abu Talha uyiga kech qaytib keldi. Kelgan zahoti farzandining ahvolini so'radi. Javob esa g'alati bo'ldi. Hech bugungiday tinch yotmagan. Abu Talha chuqur bir nafas oldi. Bolaning ovozi chiqmaganini uning teran uyquga ketganiga yo'ydi. Ovqatni ham qachondan beri ilk bor xotirjam holatda yedi. Xufton namozidan kelganida Ummu Sulaym yasanib tusangan holda kutib oldi. Xushbo'y atirlar sepgan, toza ko'ylaklar kiyib olgan edi. G'usldan keyin yotib, tezda uyquga ketishdi. Tongda uyg'onganida Ummu Sulaym, "O'g'lingiz Abu Umayr tufayli Allohdan ajr va mukofotni kuting va uni ko'ming," dedi. Abu Talha boshidan qaynoq suv to'kilgandek holga tushdi. Miriqib uxlayapti deb o'ylagan farzandi aslida vafot etganini bilib jahli chiqdi. "Nega menga aytmading? Nega meni u ishlarga bulg'ading?" dedi. Ham qayg'uga cho'mdi, ham jahli chiqardi. Jigar porasiga bunaqa beparvo munosabat, bu ham yetmaganday ko'zining nuri uyda o'lib yotsa-yu, Abu Talha ko'ngil xushlik bilan shug'ullansa, nima degan odam bo'ldi? Yaxshisi, hozir ko'ngillar sultoni sallallohu alayhi vasallamning yonlariga boradi. Shoyat yuragi tinchlansa. Tahorat oldi, uyidan chiqdi. Ko'zlari tolg'in, oyoqlari yurishni istamas edi. Masjidga kirib borganida naqadar mahzun ekani uning holatidanoq yaqqol bilinib turardi. Rasuli muhtaram g'amginligining sababini so'radilar. Abu Umayrning vafotidan xabar berdi. Ketidan Ummu Sulaymning kechagi xatti-harakatini ham anglatdi. Yomon holga tushganini, jahli chiqqanini tushuntirmoqchi bo'ldi. "Nima, shu kecha er-xotinlik qildilaringmi?" "Ha, ey Allohning rasuli." Janobimiz qo'llarini yuqori ko'tardilar. "Allohim, bu kechalarini ularga muborak ayla," deya duo qildilar. Bu duo Abu Talhaning asablarini yumshatdi. Uyga borganida endi tun qiyofada ko'rinmaydi. Birovni xafa qiladigan so'z aytmaydi. Kelayotganida ruhini tinchlantirish umidida edi. Endi ruhi tinchlanmoq tugul, bu dargohdan ichki bir huzur halovat bilan chiqdi.